Jahon adabiyoti durdonalaridan Paulo Coelho. Braziliyalik shoir Paulo Coelho 1947-yilda 24-avgustda Braziliyaning Rio-de-Janeyro shahrida tug'ilgan. U o'sha yerdagi huquqiy sohadagi o'quv yurtida o'qigan. Lekin 1970-yilda Meksika, Peru, Boliviya, Chili, Yevropa hamda Shimoliy Amerika bo'ylab sayohat amalga oshirish uchun o'qishini tashlagan. 2 yil keyinroq esa u Braziliyaga qaytib kelib, estrada musiqasi uchun she'rlar yoza boshlaydi va ijodini davom ettiradi. ...1986-yilda Paulo Coelho qadimiy ispan marosimi bo'lgan va asari The Pilgrimage'da tasvirlangan Santiago yo'lini bosib o'tdi. Coelho va uning turmush o'rtog'i Kristina Braziliyaning Rio-de-Janeyrosida yashashadi. 1982-yilda Coelho hech bir ta'sirga ega bo'lmagan o'zining birinchi asari Do'zax arxivlarini yaratdi. 1985-yilda u keyinchalik yomon sifati uchun ommadan qaytarib olishga harakat qilgan vampirizm bo'yicha amaliy qo'llanma asarini yozish bilan hissa qo'shadi. 1988-yilda Coelho Borgesning ikki xayolparast ertagi asosiga asoslangan alximik asarini nashrdan chiqardi. Dastlabki sekin suratlardagi asar sotuvi nashriyotni asarni qaytarishiga olib keldi. Lekin aynan ushbu asar Braziliyaning eng ko'p sotilgan asari bo'ldi. Alximik 11 milliondan ortiq nusxada sotilib, dunyoning 41 tiliga tarjima qilindi. Ushbu asar asosida Coelho asarlarini sevuvchi Lawrence Fishburne kino yaratmoqda. Coelho 150dan ortiq mamlakatda 86 milliondan ortiq asarlari nusxasini sotib, uning asarlari 56 tilga tarjima qilingan. U turli xil adabiyot mukofotlariga, shu jumladan La Legion de Honor Fransiya, Grenzana Cavour Italiya mukofotlariga sazovor bo'lgan. Yana Braziliya gazetasi Folha San Paulo'da nashr etgan satrlari to'planmasi bo'lgan Maktub asari Saddown and Webb The Valkyries'ni ham yozgan. Coelho asarlarining Eronda mashhurligiga qaramay, uning 2005-yilda nashr etilgan Zoir asari taqiqlanib, 1000 ta nusxasi konfiskatsiya qilingan. Lekin bir hafta o'tmay, ular yana kitob do'konlarida paydo bo'lgan. Uning asarlari bestsellerlar qatoridan nafaqat Braziliyada, balki AQSh, Birlashgan Qirollik, Fransiya, Germaniya, Eron, Kanada, Italiya, Isroil, Finlandiya, Serbiya, Gretsiya, Ruminiya, Bolgariya, Rossiya, Polsha va Litvalarda ham o'rin olgan. U har vaqtning eng ko'p sotilgan portugal tilli muallifi ham hisoblanadi. U yana sovg'a va payg'ambarning sevgi maktublari ham moslashtirgan asarlarini yozgan. Coelho 45dan ortiq davlatda haftalik sahifalar uchun yozadi. Ushbular qatorida Turkiyaning Akşam va Austrian Courier'ning Freizeti ham o'rin olgan. Paulo Coelho'ning asarlar ro'yxatiga Do'zax arxivlari, Vampirizm amaliy qo'llanmasi, Haj, Alkimiyogar, Brida, Valkiriyalar, Maktub, Pedra daryosi bo'yida, 5-chi tog', Nur jangchisi qo'llanmasi, Veronika o'lishga qaror qildi, Shayton va Mispirim, Otalar, o'g'illar va nevaralar, 11 daqiqa, Geniya va atirgullar, Zoir, oqayotgan daryo kabi, Portobello jodigari kabi bir qancha asarlari to'ldirib turadi.